Qalblarga muhrlangan qo'shiqlarning umri boqiy. Ular yillar o'tsa-da o'z qiymatini yo'qotmaydi. Shohjahon Jo'rayev bir necha yillik tanaffusdan so'ng o'z konsertini taqdim etmoqda. Bu gal u chinakam san'at shinavandalari Sherali Jo'rayev muxlislarini xursand qila oldi. Aprel O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev tavallud topgan kun. Ayni daqiqalarda poytaxtimizda joylashgan muhtasham Xalqlar do'stligi san'at saroyida marhum san'atkorning farzandi Sherali Jo'rayev tomonidan Otamning qo'shiqlari nomli konsert dasturi muxlislarga armag'on etilmoqda. Ko'rib guvohi bo'lyapsiz. San'at saroyi bugun Sherali Jo'rayevning muxlislari bilan gavjum. Dardga to'la xonish, o'ziga xos ohang, ma'noli she'r uyg'unligida yaratilgan go'zal qo'shiqlar o'z muxlislari bilan ulg'ayish bilan birga bugungi kun tomoshabini qalbini ham zabt etib bormoqda. Sababi oddiy, samimiylik va azaliy uch kuchli ta'sirning bir nuqtada birlasha olganligi. Bilasizmi, Shohjahonni sizga qanaqa tushuntirsam bo'larkan? Shunda faqorlari, shunda ko'rganimda bu bola ishonch ko'ramanda. O'sha ishonchiga yarasha ijroni ham qoyil qilib qoladi. Endi biz o'rtamiyona hofizlarni ham, ovozi bor yo'q yoki tushunib tushunmasdan Sherali Jo'rayevning qo'shiqlarini aytayotganlarni ham shuni izdoshlari deymiz. Lekin bular Sherali Jo'rayevning bag'rida o'sgan, xonadonida o'sgan, ehtimol birinchi sozlarni tizzasida o'tirib o'rganishgandir chalishni, misol uchun. Albatta munosib bo'lishadi, faqat endi unga davr kerak. Aksariyat muxlislar qadrli hofiz nafasini konsertda his qila olishdi. Shohjahon sahnada ko'rib orqaga qaytaman. Otasi xuddi shunaqa aytardi. Juda ham ajoyib konsert bo'lyapti. Otalarini, ashulalarini juda mayomiga yetkazib aytyaptilar. Maza qilib eshitib, damolyapmiz 2 kundan beri. Shohjahon otasini o'rnini bosyapti, Sherali Jo'rayevni o'rnini. Shohjahon Jo'rayev sahnada viqor bilan, ayniqsa nolalarni maromiga yetkazib kuyladi. Ko'p o'rinlarda muxlislarni hayratlantira oldi. Bugun aksariyat xonandalar yengil-yelpi qo'shiqlar yaratish bilan band bo'layotgan bir paytda uning padariga munosib izdosh bo'lish ilinjidagi harakatlari e'tirofga loyiq. Xonandaning bu boradagi qarashlarini eshitishga imkon bo'lmagan bo'lsa-da, musiqiy oqshom biz kutgan javobni bera oldi. Nigora Elmurodova, Farruh O'tbosarov, Abbos O'tbosarov, Zamon informatsion dasturi uchun.